Do'stlar, mana hozir Hindistondan magazinchadan qarzga narsa olamiz. Qani? Berarmikan? Nima deysizlar? Ko'ramiz sizlar uchun yangicha kontent. Qani qarzga beradimi, yo'qmi? Sotini yaymir, ha. Shunda ham likvani. Xo'sh, nima olamiz, nima olamiz? Ikkita sokchi olamiz, qani? Beradimi, yo'qmi, nima deysizlar? İkide sokçu olamız. ₺40. Tomorrow okay Billy? Tomorrow, tomorrow no. Evening. Evening. Ha, okay. Debit. Okay, bro. Thank you, bro. Uzbekistan. You my bro. Ana kim bilam? Kuku. Koyil bizlar Hindistondan. Dokondan qarzga oldim. O'zbek baba, hamma joyda o'zbekda, to'g'rimi? Bosdik laklarni jigarlar.